Hovlida 30 kishilik to'y tadbirlari uchun DJ va sahna bezak xizmatlarini ko'rsatamiz. Murojaat uchun telefon 91 kodi bilan 999-07-02. Biznes partner avto maktabi sizni B va B toifalar bo'yicha avto o'quv kurslariga taklif qiladi. O'quv kurslari aynan sizning vaqtingizga qarab belgilanadi va mashg'ulotlar malakali mutaxassislar tomonidan o'tkaziladi. Sizda 1 yil muddatga kredit hisobiga o'qish imkoniyati mavjud. Shunday ekan shoshiling. Qulay fursatni aslo qo'ldan boy bermang. Xizmatlar litsenziyalangan. Bizning manzil Urganch shahar vokzal oldi 1 uy. Mo'ljal Urganch temir yo'l vokzali. Murojaat uchun telefonlar 93 kodi bilan 465-88-44, 97 kodi bilan 526-88-44. 10 quyon boqishga mo'ljallangan quyon inlari sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 685-69-11, 97 kodi bilan 211-75-45. Rossiyada o'qish niyatida bo'lgan yoshlarimiz diqqatiga. Endilikda siz Ras universitet bilan Rossiyaning top mingtaligidan joy olgan eng nufuzli universitetlar talabasi bo'lishingiz mumkin. Bizda ijtimoiy, iqtisodiyot, texnika, tibbiyot, IT sohalari bo'yicha barcha yo'nalishlar mavjud. Imtihonlarni O'zbekistonning o'zida Ras universitet ofislarida topshirishingiz mumkin. Birinchi bosqichdan keyin hech qanday imtihonlarsiz o'qishni O'zbekistonga ko'chirib o'tkazishingizga amaliy yordam beramiz. Mo'ljal Dalital savdo majmuasi ro'parasi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 544 56 56. Rofis diagnostika orqali immunitet, yurak qon tomir, umurtqa pog'onasi, grija, osteoxondroz, qalqonsimon bez faoliyati, oshqozon, oshqozon osti bezi, o't qopi, yo'g'on ichaklar, jigar, o'pka, buyraklar, miya faoliyati, qon bosimi kelib chiqishi, mioma, mastopatiya, erkaklar, prostata faoliyati, allergiya, gelmitlar, parazitlar, zamburug'lar, viruslar, torch infeksiya. Rofis tekshiruv organlari hozirgi avvalgi holatlarni aniqlabgina qolmasdan keyingi 5 yil ichida yuzaga chiqishi mumkin bo'lgan kasalliklarni ham aniqlaydi. Murojaat uchun telefonlar 97 kod bilan 790-93-79, 99 kod bilan 770-93-79. Har xil turdagi natijnoy patolog sotiladi. Yetkazish va o'rnatib berish xizmati mavjud. Kafolat muddati esa 15 yil. Ahamiyatli tomoni, xaridingiz qancha ko'p bo'lsa, shuncha chegirmaga ega bo'lasiz. Murojaat uchun telefonlar 91 kodi bilan 570-22-23, 99 kodi bilan 966-99-29, 33 kodi bilan 966-99-29. Xorazm viloyati Xonqa tumani Sarapayon qishlog'i Paxtagul mahallasida joylashgan qurilishi tugallanmagan joy o'rni sotiladi. Murojaat uchun telefon 88 kodi bilan 510-76-73. Urganch Xiva yo'li bo'yida Oxin Boboyev jamoa xo'jaligi Qoramon qishlog'ida barcha qulayliklarga ega 500 metr kvadrat hovli joy sotiladi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 621-15-17. Yusupova Zebuniso Azizbekovnaga tegishli harbiy guvohnoma yo'qolgan. Topganlar mukofotlanadi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 719-12-15. Elektrodvigatel, reduktor, konditsioner, kislorod balon, Esser elektronika, videomagnitofon, Esser kompyuterlari, Esser apparaturalarini sotib olamiz. Murojaat uchun telefonlar 97 kod bilan 528-02-02, 93 kod bilan 187-68-30.